O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vaziri o'rinbosari polkovnik Ramazon Ashrapovning 2024 yil 8-avgustdagi tegishli ko'rsatmasi ijrosini ta'minlash maqsadida Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi huzuridagi tergov boshqarmasi rahbariyati, viloyat prokuraturasi, jinoyat ishlari bo'yicha Andijon viloyati sudining sudyalari, Respublika sud ekspertiza markazi Andijon bo'limi hamda Ichki ishlar boshqarmasi ekspert kriminalistika markazi bilan hamkorlikda o'quv seminar mashg'uloti o'tkazildi. Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi huzuridagi tergov boshqarmasi va uning quyi tizim xodimlari ishtirokida bo'lib o'tgan o'quv seminar mashg'ulotida O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 167, 168 hamda 266 moddalarda nazarda tutilgan jinoyat ishlarini tergov qilish, hodisa joyini ko'zdan kechirish, hodisa joyidagi ashyoviy dalillarni olish va mazkur jinoyat ishlarini tergov qilish usul va yo'nalishlari bo'yicha ma'ruzalar qilindi. Shundan so'ng Respublika sud ekspertiza markazi Andijon bo'limi hamda viloyat Ichki ishlar boshqarmasi ekspert kriminalistika markazi ekspertlari tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 266 moddasida nazarda tutilgan jinoyat ishlari bo'yicha tayinlanadigan sudga oid avtotexnika, sudga oid transport ishchinoslik ekspertiza qarorlarida ko'rsatilishi lozim bo'lgan savollar bo'yicha ko'rsatmalar berib o'tildi. Bundan tashqari jinoyat ishlari bo'yicha Andijon viloyati sudining sudyalari ham so'zga chiqib, tergov boshqarmasi va uning quyi tizim tergovchi va surishtiruvchilari tomonidan dastlabki tergov harakatlari olib borilayotgan jinoyat ishlarining sifatini oshirish, jinoyat ishlarini har tomonlama, to'la va xolisona tergov qilish, tergov faoliyatida yo'l qo'yilayotgan kamchiliklar va sudlar tomonidan oqlov hukmlari, jinoyat protsessual kodeksining 416, 417 moddalari tartibida chiqarilgan ajrimlar, jinoyat ishlarini qo'shimcha tergovga qaytarilishi, xususiy ajrimlar chiqarilishini oldini olish borasida tegishli tavsiyalarni berib o'tdilar. Shu bilan birgalikda tergovchi va surishtiruvchilar tomonidan ish yurituvidagi jinoyat ishlarida yuzaga kelayotgan muammolar savol-javob tarzida muhokama qilindi. Bir so'z bilan aytganda, tashkil etilgan seminar tergovchi va surishtiruvchilarning bilimlarini yanada oshirishga xizmat qilganligi bilan ahamiyatli bo'ldi.